Do'stlar, sizlar bilan biz Nebula Boys jamoasi. Har doimgiday bizni mehmonimiz bu safar ikkita. Ahadjon, salomlashib qo'y. Nima gap, bolalar? Va Muhammad Ziyo. A, xo'p, u xohlamadi. Bola, bu o'yinda biz Lucky Blocklar chiqarkan, qo'limizdagi bilan ularni sindiramiz va moshina chiqadi. Moshinalarni ochib, shunaqa pul yig'ib, mana qo'limizdagini yangilasak kerak. Ahadjon bu o'yinni yaxshi biladi. Qaysi? Nima? Sovug'isi bo'larmikin mana, bersa bo'larmikin? Bersa bo'larkan? Yo'q, chiqmaydi bolalar. Men ketdim, xayr. Bo'pti. Hop, bolalar, mana epic bitta blok sotib oldik. Nima qilamiz? Place. Hop, uramizmi endi buni? Ha. Hop, hali erta ekanimizga buni hisob qilaylikchi. 45 taligini olamiz, bolalar. Upload. Bu mingga ochamiz ekan. Qachon o'zim. Hop, Mythical Lucky Block. 25 million biz pulimiz yetmadi. Hop. Epicga hozir ochdik va hop, 2.6K beradigan epic tushdi. Hop. Уже bundan нормальный kuchaysa kerak. Нормальный bormi? Epic bormi? Epic 50K. Bundan kuchliroq. Bundan eng kuchlisi shu ekan hozirchalikka. Hop. Fred R degan nomli mashina ekan. Hop, ko'p ko'ramiz. Keyingisi 125K ekan. Hozir o'shani olishga harakat qilaman. Hop, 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 hop. Ochdik, bolalar. Hop. Mana Abroy birinchi o'rinda. Ya, bir pasda pulimiz tugatib ketdi. Hozir 125 qilamiz. 25 million yig'ish. Bo'ldi. Hop, endi Toshopdan buni olamiz. Bolalar уже Ahadjondan ham kuchli bo'lib ketdi. Eng qimmat qanchadan? Yo'q, qo'limizdagi otadiganimiz. Qanchalik? Ko'k. Yo'q. Qancha edi u? Bilmadim. Hop, Ahadjon botga o'xshab orqamizda qolib ketdi. Albatta, botligi anaqada. Nakini qarang. Hop, story qarab ko'radi o'chi bitta. Nakini ko'ryapsan, ha? Jim tur. Oldinga borib oladi. Lucky kerak emas. Bu yerda нормальный narsa yo'q ekan. Seniki qaysi edi endi? Xo'p, bizda ham Lucky tushmayapti, chiqmayapti. Lucky upgrade qilsa bo'ladimi? Hammasi Audi tushdi. 100K ekan bu. 50K ga сразу olamiz, bolalar, уже epic chiqdi. 50 Hop, kani buni necha marta olding? ochamiz. 3 marta. Men 4 martacha oldim. 29 Robux ekan collect qilish uchun. Hop, tushop qilaylikchi. 350K уже 1.2K dan oladigan otadigan oldik, bolalar. Legendarniy spawn deydi. 1 million ekan. Kuchim yetmas ekan. Уже ikkitada o'ldir. Ikkitada уже eplab qo'yibdi ishini. Lucky kuchaytiramiz. Yes. Уже 50 million ekan. Yo. Ana. Sen qaydasan hozir? Shancha yo'qib ketdi va nihoyat qaytdi. To'g'ri. Orada muammolar bo'lib qoldi. Qancha seniki eng qimmati? 356. Sanikichi? Yo'q, uncha qimmat hozir sonda. Ha, yo'q, sonda men Menda eng qimmati 412K. Maniki 487. Ahadjon baribir ko'zi ko'rligi bilinadi. Hech narsa qilmadi bolalar. O'tib ketadi, to'g'rimi, Ahadjon? Kuchaygandan keyin ko'rasan. 1 millionligini xudo xohlasa olaman. Легендарный spawner deydi, lekin bizda hali beri pulimiz yetmadi. Hajon ikkinchi qavatingni ochganmisan? Yo'q. Trans bir beli ochildi. Buy qilamiz. Hozir Robux chiqadimi? Voy voy. Arzonroq ham qolmaydi. Qancha ekan? Секрет 100 million. Bola ustimizdan издеваться qilyapti bular ham. Точно. Bundan keyin tushib ko'ramiz. Qani, qanaqa raketa bundan keyin 1 qancha? millionligini olamiz. 2,5 million ekan. 1 million beraman. 1 million pul yo'q deymi? Ha, oldim man. Oo. Nechidan beryapti? Hozir endi ochaman. 100 k aka buni ochish. Legendary ekan. Qani, manda chiqqani yo'q. Manda sekin chiqyapti-da. Manda Eshak. ancha chiqma. 50 kani ham oldi. Mana ketma-ket chiqyapti. Iflos ekan bular. Xo'p, bularni olib, endi kuchaytiramiz. Remove. Eson omon ochib olaylik. Va. Qara, qara, qara. Hop, Ahadjon легендарный ni ochdi va unga 15 15 k. ta. Yo'q. 25 million мифик. Xuddiki biz uni sotib oladigandek. Hop, bolalar kuchayib, hozir videoni bosh. Va nihoyat bular bolalar biz ham легендарный ochish nasib qildi. Hop. Birorta narsa sovg'a qilsa bo'lganda berardim senga so'ngida. Hop, Sadaqa yana qolardim. Легендарный boshlandi. Yana легендарный spawn bo'ldi. Oldik. Hozir buni ham kuchaytiramiz. Mana bot ekan. Qo'yamiz shuni o'rniga. Mana shuni ochaylikchi. Eng qiziq upgrade qilsa bo'lar ekan, aylanadigan. Endi bildingmi? Ya, endi bildim. 1 million. Yes. Nechga, nechga? Mani ham Ahadjonniki bilan bir xil. Nechga? Afsuski, pulimiz yo'q. Bo'l, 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 bo'l. Nechta легендарный ochding? Ikki ikkisi bu. Seniki hammi? Ha. Qancha? 13 ga. Yaxshi. 15 ga. Normalmi? Qani, manda qanaqa tusharkin? Manda 10 ga tushib katta yordam qildi. Ko'ramiz qani. Aslida sekin aka tushdi. Ikkalamizga ham bir xil bo'ldi navbat navbat. Xo'p. Bir pas AFKda turamiz. Bola veilimiz 100 million kelib qolibdi. Ochamiz. Hop, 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 hop. Qancha? 1 million berdi. Hech ekan. 1 million ham beradimi? Ha, bo'pti, AFKda turamiz. Hop, bolalar. Biz va nihoyat kuchaydik. 17 million pulimiz bor. Hop, sizlarga ko'rsatib qo'yaman o'zimni. Manga Bazamni. birorta mashinangdan ber. Hozir keyin. Transnet Hop, секрет paydo bo'ldi. 100 k 29. Bular bot hozirchalik bot. Hop, Kosmik paydo bo'ldi manda. Shuni sen olsang bo'ladi. Yog'i 251 pulim yo'qda. Hop, bulardan bular ham bot, lekin mana 5 million bular. Bolalar, bu 5 million, tasavvur qilasizlar. Hop, 3-qavat уже. Mana 100 k, 100 k, 100 k, 100 k ketadi mana. Секрет 1 million, 1 million, 13 Nechi million, qavat 10 seniki? million, 169 million, Hamma вообще kuchayib ketibdi. 15 million, 8 million, 169 million, 10 million bolalar. Bu уже bizda eplaman. 18 million ekan mana eng kuchlisi. Immortal ekan. Ha, kuchayib ketgan orada. Void 307 million. Уже biz mana uni ham oldik, bolalar. 21 ga kuchaytirdik. Kim ekan? Uy, bola yashil emeraldga aylandi. Ahadjon hali ham shaldiroq avarasini tortib yuribdi. Ko'ramiz Ahadjon bazasini. Ikki transcendence berdi menga. Lekin puling yo'q, to'g'rimi? Ne oldim kelisini ha. Ko'rdim. Eng kuchlisi Ahadjonda 13 million ekan. Lekin bizda esa Salla qanaqadir cheat ishlatdi. Bu qilmayapsan. Hop, bolalar, endi biz rebirth qilamiz, rebirth. Ammo rebirth qilganimizda transcendence paydo bo'lib qolsa. И paydo bo'ldi, bola. Transiz lucky block. Hop. Ana shundan surat uraymikin, 2-3 millionlik. Sekundiga million. Tezroq, tezroq, tezroq chiqamiz. 509 million. Qo'yamiz va ochamiz. Ay, 304 million. Va bizda 408 millionlik. Hop, buni kuchaytirib qo'yamiz. Bor kuch, bor pulimiz. Va Hech narsa qilmadi. Уже bor pulimizga kuchaytirdik. Rev rev. Yana rev rev. Уже 3x now. Ketdi pul beringlar va pul yetmayapti bizga. 7 millionga mana kuchaytirib qo'yamiz. 36 million. Ha, братан, вообще Bo'ldimi bu? kuchli ekanlar. Bo'ldi, уже 5-qavat 5 million ekan. Hozir, bolalar. Bitta pastdan ham bitta aylantirib chiqarchi. Mana shu Ammo bitta братан. Transcendence kerakdi bizga. Братан qayda ekanlar? Bilmadim, братан ing topib. Ketdi, secret lucky block o'zi bizga hech narsa emas. Puf desa tushib ketadigan narsa. Uf, tezroq pul yig'ilmadi. И 5 pul yig'ilibdi. Va 5-qavat ham уже ochildi bizda. Ayjon, senda nechinchi qavat bor? Ayjon, sen 5-qavatni ochdingmi? Ha? Adilashma? 1 2 3 4, yo'q, endi ekan. Ha, yaxshi, yuragimni chiqarib yubordi, bola. Sal qoldi. 44 million. Hop, tepaga chiqamizda refresh qilib yuboramiz, bolalar. Hop, bolalar, bu o'yin sizlarga qiziq bo'ldimi? Shu haqida gapirsak. Bu o'yinni ikkinchi qismi chiqsinmi? Spin aylantirib. 1 million. Hop, shu haqida ham aytib ketasizlar, bolalar. Hop, bizga 50 ta obunachi kerak, срочно kerak, bolalar. 50 ta obunachi, bu 50 ta obunachidan keyin biz jonli stream shunaqalar qilishimiz mumkin, bolalar. Iloji boricha 50 ta obunachi yig'ishimiz kerak, bolalar, iltimos. To'g'rimi, Hajon? Hajon. Ha. Ha. Hop, уже bizda qo'limizda o'ta zo'r narsa turibdi. Hop, biz hozir barcha pullarni yig'ib, hop, barcha pullarimizni yig'ib 15 million beradiganimizni hozir kuchaytiramiz. Legendarный lucky block. Secret. Nimaga u? Nimani kuchaytiramiz deydi, ha? Nimani kuchaytiramiz deydi, ha? Ah, jonim, nimani kuchaytiramiz deydi, ha? Mashinani. Narsa. Ha, mashinani. Binoni. Mashinani edi. Hop. 15 millionlikni hozir hammasini kuchaytiramiz. Mana Bugatti 24 million beryapti. O bolalar, уже biz eplaman bu. Nima deyapti? Arishman. Bechora yig'laq ekan shekilli, bitta berib qo'yaylik man sekretni. Uka, qaqa ochyapsan. Ma. To'xta, bu bizdan kuchli bo'lsa-chi. Bu bizdan kuchli ekan. Vota. Arishman degan odam bizni bazamizda yuruvdi. Men qarasam bizdan kuchli ekan. Ha, guru ham вообще kuchli ekan. Aurori event keldi. Xo'p, bolalar, bu videoning ikkinchi qismi kerak bo'lsa, 50 ta obunachi bo'lishini kutib qolamiz. Xayr.